Milliy tibbiyot markazida O'zbekiston tibbiyoti uchun yangilik bo'lgan qator eng ilg'or muolaja usullari, noyob operatsiyalar birinchilardan bo'lib yo'lga qo'yilmoqda. Markazning malakali shifokorlari safida chet eldan jalb qilingan yetuk mutaxassislar ham bor. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Tug'ma maymoqlik bilan dunyoga kelgan Odina Bonu 7 yoshigacha tengdoshlariga qo'shilib chopqillab o'yna olmagan. Qizaloqning eng katta orzusi maktabga, ya'ni 1-sinfga boshqa dugonalari qatori o'z oyog'i bilan yurib chiqish edi. Kam invaziv usulda hech qanday suyaklarni sindirmasdan payla transpozitsiyasi yordamida o'tkazilgan murakkab operatsiyadan so'ng qizaloq chopqillab yura boshladi. Do'konlarda tuflilar yurib maktablarga chiqdim. Katta bo'lsam doktor bo'laman. Yoki ko'k sartroz xastaligi tufayli to'shakka mixlanib qolgan ushbu bemor ustiga ustak 1 yil ichida boshqa muassasalarda o'tkazilgan 2 ta operatsiyadan keyin ham onaxonning sog'ligi tiklanmay yurishdan butunlay umidini uzgandi. Markazda o'tkazilgan endoprotezlash amaliyoti bois bemor yana sog'lom hayotga qaytdi. Operatsiya bo'lganimga 9 kun bo'ldi. Tayanchsiz yuryapman, o'z-o'zidan tayanchsiz. Hammasiga ming rahmat aytaman. Tibbiyot markazida shu kabi yurtimiz tibbiyoti uchun yangilik bo'lgan bir qator ilg'or muolaja usullari, noyob operatsiyalar birinchilardan bo'lib yo'lga qo'yilmoqda. Markazning malakali shifokorlari safida chet eldan jalb qilingan yetuk mutaxassislar ham bor. Asli eronlik bo'lgan ortoped jarroh doktor Rashan Asvar yosh bo'lishiga qaramay, Germaniya, Qatar, Saudiya Arabistoni, Turkiya, Ozarbayjon kabi rivojlangan davlatlarning yetakchi klinikalarida faoliyat olib borgan. Shuningdek, markaz professional jamoasi yillar davomida og'ir xastaliklardan aziyat chekayotgan bemorlarni bir necha soatlik operatsiyalar orqali oyoqqa turg'izishga ham muvaffaq bo'lmoqda. Yosh bolalarda DSP deyilen diagnozla paraliz, shunaqa kasallar tug'ma nuqson kasalliklar sayılır. Şu kasallikda balalar qiynalırlar, yürüyə bilmirlər, qo'llarini qutara bilmirlər. Artıq shunaqa bir diagnoz doğulan balanın ilacı var və operasiya ilə bunlar yaxşı olub yürüyə bilirlər. Yox, artıq Özbəkistanın tibbi şunday rivaclanıb ki, gərək duyulmurdu, ehtiyac duyulmurdu. Bir anda fuqara Özbəkistandan davalash məqsədindən çetilə barsın. Doktor Rashan Asvar navbatdagi operatsiyaga kirdi. Amaliyot o'ta murakkab, 7 soat davom etishi kutilyapti. Qo'llanilayotgan davolash usuli yangi, lekin professional jamoa buni qiyinchiliksiz uddalashga tayyor. Bugünkü kəsəlimiz avtovariya nəticəsində opşi çanaq suyəclərində multitravma deyilənlərsə, opşi çanaq suyəcı kommunitet parçalı sınıqdır. Bugün biz yengi metodika ilə və biz qarnın içindən girib çanağın içinə və sınıqları fiksasiya qılıb çıxamız. Bu qətdə bir operasiya. Aldın kəsəllərimiz şunaqa travma ilə aylarla 3 ay, 5 ay yürüməzdi. Amma hazırki metodika ilə xuda axlasa kəsəlimizi 1 ayın içində yürgüzəmiz. Albatta bunday muvaffaqiyatlar muassasaning qator xorijiy davlatlar bilan yo'lga qo'ygan hamkorlik aloqalari hamda ISO 9001-2015 xalqaro sifat standartlarini joriy etib jahon standartlariga mos faoliyat yuritayotgani samarasidir. Sohiba Akrom va Abdulloh Sultonxo'jayev Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun